Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun yangi obyektimizga keldik. Yangi obyektimiz Yakkabog' tumani Qo'shtirma mahallasi joylashgan. Men sizlarga bir batafsil ma'lumot beraman. Mana fonlarimiz oq-qora fonlar bilan foydalanilgan. Oq ma'lumotlarimiz, razmerlarimiz 9.7 va 24.5 ga 9.7. Mana ko'rib turganlaringizdek. Fonimizda 120 kvadratmi? 137 kvadrat ob'yomimiz. Bu yonlari ham terilgan. Bemalol qiziquvchilar bo'lsa, shu haqida bir ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilaveringizlar. Qaranglar, chiroyli chiqqan. Endi bir videodan bir mahsulot haqida bir ma'lumot berishni so'raymiz. Qani tog'a gapiring, mahsulot qanday? Mahsulot gapi zo'r. Hozir eshitganmiz, ko'rgan hammasi havas ketyapti. Shuni. Video zo'r. Mana tog'ani o'zi teryapti. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Kim shu narsaga qiziquvchilar bo'lsa, shu sohani o'rganmoqchi bo'lsa, yosh tadbirkor, yosh biznesda shug'ullanmoqchi bo'lsa, hammani taklif qilamiz. Xizmatlar bo'lsa, bemalol taklif qilaveringizlar. Bemalol qo'ldan kelgancha yangi dizaynlar qilib beramiz. Bittadan podpiska, bittadan like tayyorlaysizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.